Hayotda yutuqqa erishib, yaxshi kasbni egallab, jamiyatda yaqinlar orasida obro' e'tiborli bo'lishni barcha birdek istaydi. Ammo taqdir yuqoridagi lavhamizda hikoya qilingan nafsining quli bo'lgan shaxsning umr yo'llari kabi qing'irlikka yetaklab oxir manzil jarlikka qulash bo'ladi. To'g'rilik shu birgina oson aytiladigan so'z zamirida aslida qancha ma'no mujassam. Masalan, har bir sohada mavjud qonun-qoidalarga to'g'ri rioya qilish foydadan xoli emas. Agar yo'l harakat xavfsizligi misolida ham ko'radigan bo'lsak, belgilangan tartib-qoidalarga kichik bir jihatlarga hatto amal qilinmaslik turli ko'ngilsizliklar, jumladan ayanchli yo'l-transport hodisalarining yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Namangan viloyatida yuz bergan yo'l transport hodisasi haqida muxbirimiz Umida Qo'shoqova batafsil ma'lumot beradi. Yigirma beshinchi avgust kuni Namangan yangi qo'rg'on yo'nalishida juda qattiq ayanchli avtohalokat sodir etildi. Ya'ni kim? Ikkita Damas avtomashinasi harakatlanib ketayotganda bir-biriga to'qnashib ketgan. Mutasaddilarning dastlabki surishtiruv ishlarida ayon bo'lishicha, Damas haydovchilaridan biri rulda uxlab qolib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketgan. Hodisa Yangiqo'rg'on-Namangan yo'lining 3-kilometrida tongi soat 8:30 chamasida sodir bo'lgan. 1994-yilda tug'ilgan Jakbarov o'z boshqaruvida bo'lgan Damas rusumli avtomashinada Namangan shahri tomon harakatlanib ketayotgan vaqtda yana bir xuddi mana shunday avtomashina haydovchisi 1990-yilda tug'ilgan Bekxo'jayev avtomashina boshqaruvini yo'qotganligi natijasida to'qnashuv sodir etildi. Bemorlarni ko'rganimizda zudlik bilan hammalarga birlamchi yordam ko'rsatildi. Hammalarning ahvollari kelgan paytda og'ir ahvolda edi. Birinchi bemorimiz 10 yoshli bolakay, og'ir hayot uchun o'ta og'ir tan jarohati olganligi sababli tezda uni bosh miyasini operatsiya qilindi, dekompressionni trepanasi amaliyoti o'tkazildi. Amaliyotdan keyingi holat og'ir o'tganligi uchun bemorning holati og'ir bo'lganligi sababli bemor o'sha kuni vafot qildi. Qolgan bemorlarimizdan hozir bittasi reanimasi bo'limida yotibdi, qolganlari davolanishmoqda. Haydovchilarga zarur tibbiy yordamlar ko'rsatilmoqda. Kesib turgandi o'sha Qarustondan o'tganimizdan keyin hech qancha masofa qolmadi. Qolgan bo'lsa 10 metr ham emas, 5 metrcha qolganda stressda edamiz, yo'nalishga o'tdi yo'nalishimizga. Aqabaqa o'lish kerak yo'qdi mashina. Ko'z ochimguncha shunday urdi, shunday urdi mashina. Boshqa hech nimani eslolmayman. Xushollikni yo'qotmaslik kerak. Vaqtida uxlash kerak edi, o'xshaydi. Menimcha o'sha uxlab qolgandi yo'q. Shu joyda haqli bir savol. Bugun yo'l harakati qoidasini u yoki bu ko'rinishda buzayotganlar, tezlikni oshirib uloviga qamchi bosayotgan haydovchilar, yo'lning turli qismini kesib o'tayotgan piyodalar. Bunday qoida buzarlik hamisha ham oddiy bir jarima yoki tushuntirish bilan tugamasligini oxirgi paytlarda ekranlarda eng dolzarb mavzuga aylanib borayotgan mudhish avariyalar misolida ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Yangiqo'rg'on tuman ma'muriy sudi bu yerda tuman ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati bo'limi tomonidan taqdim etilgan ana shunday qoida buzarlarning 15 nafarining ishi ko'rib chiqildi. Sud raisi tomonidan nega spirtli ichimlik ta'sirida avtomashina boshqardingiz? Hayotingiz uchun xavfli emasmi deb bergan savoliga ayrim sudlanuvchilar odatiy holdek e'tiborsizlarcha turli bahonalar bilan javob qaytarishning o'zi ham bu vaziyatdan xulosa chiqarishga shoshilmayotganliklarini ko'rsatadi. Ichki ishlar tomonidan taqdim qilingan ma'lum materiallar ko'rib chiqildi. Ularning aksariyati spirtli ichimlik ichib avtomashina boshqargan fuqarolar hamda yo'l ulov hodisasi sodir qilgan fuqarolar nisbatan ko'rilgan ish ko'rib chiqildi. Ko'rilgan ishlarda aksariyati shu spirtli ichimlik ichib boshqargani uchun ularga mana bugun 3 ta fuqaroga nisbatan, huzurga nisbatan 15 kun qamoq jazosi tayinlandi. Bu holat keyingi yillarda ko'payib ketdi, sababi shu spirtli ichimlik ichib avtomashina boshqarish holatlari ko'payib, natijada shuning orqasidan o'lim holatlari ko'payib ketdi. Bu bugungi sudni maqsadi jazolash emas, shu fuqarolar buni tegishli xulosa chiqarib o'ziga shu kelgusi buni holatlar takrorlanmasligini oldini olishdan ham iborat sudni vazifasi.